Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tosh kelsa kemirib, yoxud sabr chegarasi. Ayol nomidan. O'sha kunlarni eslasam, etim jimirlab ketadi. Ammo bari ortda qoldi. Hozir mendan baxtli inson yo'q. Baxtni odamning o'zi yaratar ekan. Hayot sinovlardan iborat. Ularning qarshisida o'zingni yo'qotmay kurasha olsang, mara seniki ekan. O'limdan boshqa hamma narsaning chorasi bor. Faqat odam mehnat va murosadan chekinmasa, shirin kalomini atrofdagilardan ayamasa, bari ortda qolar ekan. Keling, yaxshisi sizlarga hayotimni bir boshidan gapirib beray. Bolalar uyda ulg'ayganman. Ota-onamning kimligini ham bilmayman. Mehribonlik uyi xodimlari meni bino eshigi yonidan topishgan ekan. Kim tashlab ketgan? Nima uchun? Bu savollarga haligacha javob topganim yo'q. Shu 17 yil davomida birov meni so'rab kelmadi. Yetimxonada bolaligim yomon o'tmagan. Ota-onamni sog'inish hissini aytmaganda. Tarbiyachi opalarimning mehru muhabbati biz bolalarning o'ksik ko'nglimizga malham bo'lardi. U yerda do'stu dugonalarim bilan hozir ham ko'rishib turamiz. Men yaxshi o'qirdim. Orzuyim oliygoh talabasi bo'lish edi. Kitobga mukkasidan ketganimni ko'rgan tarbiyachi opam sendan albatta olima chiqadi derdi. Xullas, bilim bobida o'zimga ishonardim. Ammo birinchi yili o'qishdan yiqildim. Tushkunlikka tushmay, yanada qattiq tayyorlanishga kirishdim. Tabiatdan optimist bo'lganim uchun tushkunlikka tushmaslikka tirishardim. Ikkinchi gal omad menga kulib boqdi. Pedagogika bilim yurtining talabasiga aylandim. O'qishga kirgach, o'z bilimlarimni boyitishga yanada qattiq kirishdim. Kursning eng a'lochi qizi edim. Turli tanlovlar va musobaqalarda yuqori pog'onalarni zabt etardim. 3-chi kursga kelib, amaliyot o'tash maqsadida bir maktabda dars o'ta boshladim. Bolajonlar bilan ishlash jon u dilim edi. Ularga bor mehrimni berdim. Boshlang'ich sinfga dars berardim. O'quvchilarimning ko'pchiligini kattalar olib ketishardi. Bir marta Sarvar ismli o'quvchimning onasi betob bo'lib qolibdi-yu, o'rniga bir yigit uni olgani keldi. Istarali, 24-25 yoshlar atrofida, liboslari o'ziga yarashgan, ko'rkam bu yigit shundan so'ng maktabga serqatnov bo'lib qoldi. U Sarvarning tog'asi ekan. Jiyanini har kuni o'zi olib kelib qo'yardi. Ora-sira meni gapga tutardi. Shu tariqa tanishib oldik. Bir kuni u meni uchrashuvga taklif etdi. Biror yigit meni uchrashuvga taklif qilmagan edi. Shoshib qoldim. Ma'ruf aka menga yoqardi. Lekin meni ham yoqtirishini sira kutmagan edim. Uchrashuv iliqqina o'tdi. Ma'ruf aka o'qish joyimga ham borib, meni kutib oladigan bo'ldi. Darsim 2-chi smenada edi. Darrov qorong'i tushib qolardi. Shuning uchun mashinasida yotoqxonaga elitib qo'yardi. Do'stona munosabatlarimiz muhabbatga ulandi. U kishi menga sevgi izhor qilgan kunni hayotimdagi eng baxtli kun desam adashmayman. Bir-birimizga qattiq bog'lanib qoldik. To o'qishni bitirgunimcha uchrashib yurdik. Bu paytda Ma'ruf aka dadasining shaxsiy firmasida ishlardi. Diplomimni qo'limga olgach, suyganim menga sovchi yuborishini aytdi. Ammo asosiy muammo shunda ediki, uning oilasi hali men haqimda bilmasdi. Buning ustiga sovchilar qayerga kelishadi? Shularni o'ylab, dardimni mehribonlik uyidagi eng yaqin tarbiyachi opamga aytdim. U kishi esa, shu ham muammomi? Albatta, meni uyimga kelishadi. Manzilimni ber. Axir, o'z qizim deksan-ku, dedilar. Shunday ham qildik. Ma'ruf akaning onasi va katta opasi tarbiyachimning uyiga borishdi. Men ham o'sha yerda edim. Ularga choy olib kirdim. Hoyna-hoy ular meni kelib chiqish tariximdan boxabar ekanlar shekilli, qovoqlarini ochishmasdi. Ota-onamni, nasabimni surishtirishdi. Tarbiyachi opam bu noma'lum ekanligini aytganlarida ularning ensalari qotdi. Ma'ruf aka bilan o'rtamizdagi muhabbatning sinovli davri boshlandi. Ularning onasi va ikki opasi birga bo'lishimizga qattiq qarshilik qilishdi.
Ammo o'g'illari axtida qatti turdi. Bir yil shu tariqa o'tdi. Marfaga uylansam faqat Zulfizarga uylanaman, bo'lmasa tog' o'taman deya vergach, kattalar taslim bo'lishdi. Ichimizga sig'may quvondik. Ammo bu bizni ayirish uchun qilingan bir tuzoq ekan. To'ydan so'ng yelib yugurib, oyijonim va dadajonimning xizmatlarini qildim. Qaynotam yaxshi inson edi, rahmatli. Oyijonim esa kinoda ko'rganim yovuz onalardan qolishmas edi. Har qadamda meni chaqib olar, ishimdan kamchilik topish, tergashdan sira charchamas edi. Opalarim esa undan battar. Har hafta yakshanba kuni uyga kelishar, men bilan holi qolissa, shunday haqorat yog'dirishar ediki, eshitgan quloq qizarib ketardi. Sen yetim, ukamizni boshini aylantirib, boyligini savuryapsan, zaharli ilon. Seni quritamiz hali deb ketishardi har gal. Bir kuni oyijonim va opalarim o'tirgan xonaga choy olib kirayotib, ularning gaplari quloğimga chalindi. Bu shumshuk qanday kelgan bo'lsa, shunday ketadi. O'g'limni boyligiga uchgani aniq. Bundaylarni bilmas ekanmanmi? Shunday nag'ma ko'rsataykiki, bezor bo'lib qochib ketsin. Keyin o'g'limni biror bir obro'li xonadon qiziga uylantiraman. Ko'z yoshlarimni ichga yutdim. Ular Ma'ruf akani tashlab ketishimni istashyapti. Ammo men turmush o'rtog'imsiz hayotni tasavvur qila olmasdim. Bir kun kelib, meni qabul qilishlariga ishonib, sabr qilishda davom etardim. Bu tahqirli so'zlarning birortasini turmush o'rtog'imga aytmasdim. U kun bo'yi ishda, bu gap so'zlardan xabar yo'q edi. Onasidan shikoyat qilsam, qaynonam mendan arz qilsa, ikki o't orasida qolishini bilardim. Uni ayardim. Shu sabab har kuni ochiq yuz bilan kutib olar va har kunim ajoyib o'tganligini, oyijonim bilan chiqishib ketganimni aytardim. Aslida esa haqoratlar ta'sir qilmagach, qaynopalarim har kelganda meni uradigan bo'lishdi. O'shanda homilador edim. Ular buni bilishardi, mendan tug'ilgan merosxo'r ularga kerak emasdi. Kunlarning birida ikki opam kelib, mendan atay bahona topishib, meni haqoratlab urib ketishdi. Biri sochimdan ushlab, boshimni devorga ursa, biri qornimga mushti bilan urardi. Bunday azoblarga kuchim yetmasdan hushimni yo'qotdim. Ularning tilagi amalga oshdi. Homilamdan ayrildim. Shifokorlar turmush o'rtog'imga qorniga zarba tekkan deyishibdi. Bundan shubhalangan xo'jayinim meni siquvga olib, nima bo'lganini so'radi. Xo'rligim kelib, opalari urganini aytishga majbur bo'ldim. Ma'ruf akam opalari bilan janjallashgani aniq. Shifoxonadan chiqishim bilan to'g'ri uyga emas, ikki xonali domga keltirdi. Endi shu yerda yashaymiz. Menga avvalroq aytganingda bolamiz tirik qolardi. Uyga qaytmaymiz endi dedilar. Oilasidagilar bilan qattiq urushganga o'xshardi. Bundan kuyundim. Nima bo'lsa ham ota-onasini norozi qilib, xotini bilan yashash og'irdi. Ma'lum vaqt o'tib o'zimga kelgach, uyga qaytishga undadim. O'sha kunlar qaynotam va qaynonam mashinada avtohalokatga uchragani haqida xabar keldi. Erim bilan kasalxonaga uchib bordik. Afsuski qaynotam o'sha zahoti olamdan o'tibdilar. Oyijonim esa og'ir ahvolda emish. Hamma karaxt. Opalarim erlari bilan yetib kelishgan. Turmush o'rtog'im bu judolik oldida egilib qoldi. Rozi-rizolik ham ola olmadi. Shuning uchun kuyunardi. Men unga dalda bo'lishga harakat qilardim. Ertasiga ta'ziya o'tdi. Oila a'zolari o'ziga kela olmagani uchun barchasiga o'zim bosh-qosh bo'ldim. Bu o'rtada oyijonimdan xabar olib, ovqat tashidim. U kishi ham jismonan, ham ruhan ezgin edi. Qaynotamni yo'qotgani uchun ayriliqqa chiday olmasdi. Qaynonamning ahvoli o'nglangach uyga olib keldik. Ammo oyoqlardagi jarohat tufayli 3-4 oy qimirlamay yotishlari kerak edi. Kunora kelib ketinglar. Meni yuvib tarashga dedi qaynonam qizlari ketishidan oldin. Ular xo'p deb ketishdi, ammo haftada bir kelishga ham yarashmadi. Oyijonimni ovqatlantirar, yuvintirar, tuvak tutardim. Bu ishlarni bajarishdan og'rinmasdim.
Avvaliga mendan o'chini oladi deb o'ylagan bo'lsa kerak, tutgan ovqatim, choyimni ichishga cho'chidi. Har ishimni hadik bilan kuzatdi. Shirin so'z va mehrim bilan uni 3 oy parvarish qildim. Erim ham o'ziga kelib ishga chiqdi. Onasi bilan munosabatimiz iliqlashgani uchun ko'ngli tinchigandi. Oyjonim tez oyoqqa turdilar. Turdilar u kutilmaganda meni bag'riga bosdilar. Uzoq yig'ladilar, kechirim so'radilar. Men ham xuddi o'z onam bag'rida erkalangandek sezdim o'zimni. Mana shu voqealarga ham 7 yil to'libdi. Turmush o'rtog'im otasining ishini davom ettiryapti. Oyjonim uyda, 2 nabiralari bag'rida o'tiribdi. Munosabatlarimiz hamma havas qilgudek. Opalarimning biri eri bilan chet elga ketgan. Ikkinchisi esa onda-sonda kelib turadi. Ammo ko'zimga qarashga botina olmaydi. Inson taqdiri uzun yo'lga o'xshar ekan. Men o'nqir-cho'nqir yo'llardan keza-keza nihoyat tekis yo'lga chiqib oldim. Buning uchun qancha sabr qilishimga, azob chekishimga to'g'ri keldi. Ammo uddaladim. Mehr-muhabbat bilan dillarni zabt etish mumkinligiga ishondim. Hikoya tamom. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.